Bitta odamning bitta gapini eshitsangiz, to'rtta gap gapirgan bo'lsa, to'ralasini qo'shasizmi, qo'shmaysizmi? Qo'shasiz. Ha? Men otingman, seni yaxshi ko'raman, lekin achchig'im chiqarsang, aytib qo'yay. Adabingni beraman desa, siz dadam adabimni beraman dedi. Desangiz qanaqa bo'ldi? Dadam darg'azab deb bosiblayapsiz-ki. To'g'ri bo'ldimi shu? Otingman deyapti u. Mehribonman, mehribonligini ham aytyapti. Endi g'azabini ham aytyapti. Jamlasangiz keyin ota paydo bo'ladimi? Siz haligi haqiqiy ota tasavvur bo'ladimi? U bittasini ushlab olsa, hamma yo'q buziladi. Bu ahmoqning ishi. Bular nasroniylar aytadiki, mana biz Xudoni uchta deymiz, mana Qur'onda ham biz deb kelgan. Bu bo'lsa Qur'onga iymon keltirdi, baraka topdi. Bo'ldi. Qur'onning so'zi inobatga o'tarkanmi sen nazdingda? Unga iymon keltir. Agar inobatga o'tmasa, nima qilasan uni hujjat qilib keltirib? Mantiqsiz deydi qarang. Mana Qur'onda ham bunaqa deyilgan. Demak, Qur'onga ishonch bo'lish kerak uning uchun. Qur'onda ham bunaqa deyilgan deb Qur'onni teskarisini aytib turish endi bu juda mantiqsizlik. Shuning uchun Alloh Qur'onda afala taqilun deydi. Aqlni ishlatmaysizlarmi deydi. Aqlni ishlatsa, u juda tuntunaqa gap. Endi Alloh Qur'onda boshqa so'zlarni ham aytgan. Ana robbukum, men robbilarman degan. La ilaha illahu, nehishta, o'nlab, yuzlab Allohdan o'zga iloh yo'q. Alohida oyatlar tushyapti. Laqad kafara allazina qalu innalloha thalithu thalatha. Alloh uchtani bittasi deganlar kofir bo'ldi deyapti. Mutashabih oyatlari u inna mutashabih emas u. Inna hech mutashabih emas. Inna u muhkam ochiq oyat. Faqat tilning xususiyati. Mutashabih u masalan Alloh arshga istivo qildi. Allohning ich qo'li ochiqdir. Sen biz ko'z o'ngimizdasan. Mana bu oyatlar mutashabih. Biz degan gapda hech qanaqa mutashabih yo'q. U faqat o tilni tushunmagan odamning gapi u. Bu gapni birorta mushrik aytmagan. Aytsa o'sha mushriklar aytar edi. Sizlar biz deyapsizlar-u, mana biz aytishimiz kerak, biz xudolar mana ko'pchilik. Deb bitta mushrik bir og'iz gapirmagan. Nega desa, u tilda arab tilida biz deganda birlik ham nazarda tutilishini, faqat ulug'vorlik nazarda tutilishini o'sha Makkaning mushrigi ham bilgan, tentagi ham. Mana u til bilmaganlar uni keyin mana shunaqa har xil fitna uchun vosita qiladi. Aslida u aytayapman, u ahmoqning gapi u. Endi bilmasangiz nima deysiz? Bilmagan odam mana sizga hozir savol beryapsiz-ku, mutashobihmikin deb. Bilmagan odam mana shunaqa nimaga tushib qoladi? Sarosimaga tushadi. Hali bitta yigit chiqib olib gapiryapti. Mana falonchi kitobda bor, Muhammad payg'ambar alayhissalotu vasallam ko'chirib olgan ahli kitoblardan bunaqa taxmin bor, unaqa taxmin bor. Bitta o'zbek yigit chiqib gapiryapti. Shu bola umrida biror marta Qur'on haqida birorta kitob o'qimagan, aniq. Agar birorta kitobdan bir varaq, ikki varaq odamga o'xshab o'qisa, u gaplarni bunchalik ahmoqona gaplarni gapirmasdi. Tig'ir tentak jinnining gaplari. Haligi o'ta ilimsiz. O'ta ilimsiz. Voqealikni umuman bilmasdan gapirish. Hozir masalan siz Amerikaga borganmisiz? Bormagansiz. Amerika haqida ancha-muncha o'qigansiz, to'g'rimi? Lekin siz Amerikaga haqida o'qimadingiz ham, bormadingiz ham. Lekin Amerika haqida siz rosa ko'p gaplarni gapiryapsiz. Qanaqa gap bo'ladi? Jinnining gapi bo'ladi. Tushun? Tentakning gapi bo'ladi. Bularni Qur'on haqidagi gaplari xuddi shunaqa bo'lgan. Qur'on haqida hech narsani o'qimagan, payg'ambar haqida hech narsani bilmagan, o'qimagan, o'rganmagan chiqib o'zbeklarga Qur'on tanishtiryapti. Missioner.